Assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari hamda mehmonlari, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan spitsa yordamida shunaqangi ajoyib, qulay, ko'rinishi juda ham chiroyli bo'lgan cheshka sletki to'qiymiz. Spitsa yordamida to'qiladi, choksiz. To'qiladi, to'qish jarayoni orqa qismidan boshlanadi, shu joydan boshlanib, tovon to'qilib, tag qismi to'qiladi, keyin bu uç kısmı tokulup şu joy geçe tokup kelinadi. Judayam görünüşü kulay kiygende hem judayam çiroyli yaraşımı hem juda çiroyli bo'lgan bu çeşkamız. Albatta tokup görüyorlar, tokuganlar hiç ama absurdlanmışlar. Men ham boshida o'ylanib zakat tushganiga qani qana chiqarkin deb tokugandim. Lekin ko'rib to'g'risi o'zim yaxshi ko'rib qoldim. Albatta o'zimga ham tokuyman bundan. Judayam yoqib qoldi menga. Bugun biz sizlar bilan bu çeşkamızı hammamiz bilgan Alize Lana Gold ipidan to'qiymiz. Juda ham mashhur ip. Uzr, gapimni topolmay qoldim. 100 gramda 240 metr bor, 51% akril, 49% shirt. So'raganlarga rangi 111. To'q fioletvi, to'q siyoh rang yoki qanaqa yana deyiladi, mana kamerada qana bo'lsa shuna ko'rsatyapti mana rangni. Rangimiz juda ham chiroyli. Bizga kerakli bo'lgan narsalar, buni bu yerga qo'yib qo'yay, kim o'ntarilyapti. Ikki xil spitsa kerak bo'ladi. Xolasanglar, bunaqa trosli tumaloq spitsalarda to'qisanglar bo'ladi. Xolasanglar, paypoq to'qiydigan uzunchoq spitsalarda ikki donasida to'qisanglar bo'ladi. Bizga ikki xil razmer kerak bo'ladi. Biri 2.5, 2.75 chiqdi. Biri 3. Bu mana 3-chi razmer deganisi, asosini to'qish uchun o'zi 4 3.5 da to'qish kerak ekan. Mendichi qalinroq bo'lishini xohlaganim uchun kichikroqda to'qidim. Rezinkasini mana 2.75 da to'qidim. 2.5 mana. 2.5 da to'qsanglar ham bo'ladi. 2.5 man bo'laradi. Sizlar yo 3 3.5 da to'qsanglar ham bo'ladi. Yana bizga yordamchi spitsa kerak. Sizlar bu birorta yana bo'sh turgan spitsalar bo'lishi mumkin yo bunaqa yordamchi spitsalar atay chiqarilgan. Hamda qaychi o'zingizlarda bor birorta kurchoq ipini yashirish uchun bu joyda ipimiz bor. Shuni yashirish uchun faqat bir joyda bo'ladi ipi. Demak, boshlaymiz. Birinchi ishimizni petla terishdan boshlaymiz. Petlani biz italyanskiy sposob o'zbekchasiga yana nima bo'ladi? Mana fabrichnoy deyishadi yana ko'pchilik. Bunaqa juda ham elastichniy, fabrichnoy chok bilan boshlaymiz. Italyanskiy chok deyiladi bu yana boshladik. Avvalamiz bir tarafi bilan to'qiymiz. Uchimiz bu tomonda mana o'zimizni klassik petla terish usulimiz farqi bunday olib, ya'ni bunday yo'q, bunaqasiga. O'rab mana X qilib turib kirgizib olamiz. Bu petlamiz ustida bo'lishi kerak. Boshmaldog'imizda olib, bu ko'rsatkich barmog'imizga ketgan petlani pastkidek tortib chiqazamiz. Bu birinchi petlamiz. Endi xuddi o'ng teskari to'qigandek, mana bundan olib, bunisiga tegmaymiz, bunisidan olib, buni o'rab chiqazamiz, mana. Bu o'ng. Endi ko'rsatkich barmog'imizdagi ipimizni olib, boshmaldog' barmog'imizdagi ipdan o'rab olib chiqamiz mana. Bu ters. Yana o'ng. Boshmaldog'dagi ipni olib, ko'rsatkich barmog'idan aylantirib chiqamiz. Buni bu yoqqa. Mana yana ko'rsataman. Olamiz, olib chiqamiz. Olamiz, orqadan boshmaldog'dagini olib chiqamiz. Boshmaldog'ni ichidan o'tkazib, ko'rsatkichdagini olib chiqamiz. Bu o'ng, bunisi tez. Bu tush ko'rinishda 24 ta petla terib olamiz. Mana
23'te oxirgi betlar mana 10 betlar bo'ldi. Endi o'giramiz. Uzun tarafını üşlab. Birinci betlerini tokumazdan çıkarıp olalım. İkinci betlerimiz 10 betli. 10 kılıp tokuyumuz. Üçüncü petlemiz teskari petle, ip biz tarafta bunu tokmazdan köçürüp ötkizemiz. Dördüncü petle yani o petle, beşinci petle bana teskari petle köçürüp ötkizemiz. İp biz tarafta yani 10 petle yani köçürüp ötkizemiz. Xuddi shu takrorlanadi. Bitta 10 petla teskarini ko'chirib o'tkazamiz ip biz tomonda. 10 petla teskarini ko'chirib o'tkazamiz. Xuddi shu ko'rinishda riyatimizni oxirigacha to'qiymiz. 10 petla to'qiymiz, teskarini ko'chirib o'tkazamiz. Mana oxirgi petlamiz teskari petla ko'chirib o'tkazib, kromochni, ya'ni qirg'oq petlani teskari qilib to'qib olamiz. Birinchi qatorimiz bo'ldi. O'giramiz, ikkinchi qatorimizda yana birinchi petlani ko'chirib o'tkazamiz, ya'ni qirg'oq petlamiz kromochni. İkinci petlemiz 10 petle. Hazır biz buna kasıge orka devolçasından toksik. Bunumuz buralıp kaladı. İlk sabrazını bulup. Şunun için aldı devolçasını. Bana uzumuzdan tevagi yukarıge pastan yukarıge karatı 10 tokuyumuz. Ve bitti tezgar. Oddi tokuyumuz tezgarın. 10 tokuyumuz. Oddi tezgarı. 10 aldıdan 10 tokuyumuz. Teskar. Bu jonlar usuli bu 10 to'qishimiz babushkin petli deyiladi. Bitta 10, bitta ters qilib faqat 10 petlamiz old devorchasidan olinadi. Guliga e'tibor beringlar, buralib qolmaslik kerak. Tekis ravon chiqish kerak o'rimlarimiz. Oxirgi petla teskari. Bu bizning ikkinchi qatorimiz bo'ldi. Üçüncü qatorimizda endi birga bir rezinkani o'zimiz bilgan klassik usulda to'qib ketaveramiz. Birinchi betlarni chiqarib olamiz. İkinci betlamani üstidan orqaga chiqiladi. 10 to'qiladi. O'zimiz bilgan teskari oddiy. 10 teskari. Xuddi shu ko'rinishda 6 qator to'qiladi. Biz hozir ikkinchi qatorda bitib, uchinchi qatorda to'qiyapmiz. Yana 3 qator to'qiymiz. Ya'ni u umumiy 6 qator rezinka to'qiymiz. Mana qirg'og'imiz xuddi fabrichniy chok bo'lib chiqadi. Ko'rganingizlar diqqat, juda ham cho'ziluvchan hamda o'zini formasini ushlab turadigan manaqa bo'lib chiqadi. 6 qator to'qiymiz. Mana 6 qator to'qidim. Agar santimetrga hisoblaydigan bo'lsak, 1,5 santimetr. Mana. Sal cho'zilgan holatda 1,5 santimetr. Cho'zilmagan holatda 1,8, 1,6 santimetr. Endi spitsamizni 3-chi razmerli spitsamizga almashtiramiz va 10 petla, ya'ni oddiy 10 petlaga o'tamiz. Üçüncü razmerli spitsamızı alıp, birinci petlamızı köçürüp ötkizemiz. Qolgan hamasını bir xilda 10 petlalar bilan toqib chiqamiz. Teskarimiz oldi devolchadan toqiladi. Mana o'zimizdan orqaga qaratib 10 petlamiz o'zidaqa, ya'ni ustidan ostiga qaratib
eng oxirgi petlamiz kromochni, ya'ni qirg'oq petla teskari bo'ladi. Endi bu spitsamiz bizga kerak emas, bemalol olib qo'ysak ham bo'ladi. Boshqa foydalanmaymiz. Endi o'ng petlalar bilan, ya'ni 100 tarafi o'ng petlalar, ichki tarafi teskari petlalar bilan to'qiladi. Umumiyda mana 6 santimetrni tashkil qilyapti. 6 santimetr to'qiladi. Meni hisobim bo'yicha, men sizlarga hammaning oyog'i o'sha bir xil bo'ladi. Faqat farqi bu joyi uzunroq, qisqaroq bo'ladi. Bunda riyatimizni sal ko'paytirish, kamaytirish bilan qilsak bo'ladi, hisobga olsak bo'ladi. Bunimiz 36 dan boshlab 39 gacha tushadi bemalol. Unaqa katta farq bo'lmaydi, bilasizlar, paypoq cho'ziluvchanligini hisobiga bemalol 3 razmerga to'g'ri keladi. Bu bizning orqa qatorimiz, bu va boshqa orqa qatorlarda birinchi petla ko'chirib o'tkazib, ikkinchi petla teskari to'qiladi. Qolgan hammasi teskari. Xuddi shu ko'rinishda 10 chok bilan 10 petla deganim, yana paypoq chok deyiladi ko'pincha. Faqat oldini o'ng, orqasini teskari qilib to'qib olamiz. 21 qator. 2 qator to'qidik mana oxirgi petla. Yana 19 qator to'qiymiz. Umumiy 21 qator bo'lish kerak. Mana 21 qator to'qidim. Ishimni orqa tarafiga keldim. Bu chokimizda ko'pchilik sanagani qiylanadi, adashadi. Sizlarga bitta maslahat, bitta oson tomoni, bu tomondan hisoblasanglar ham bo'ladi. Har bitta kromochni petlamiz 2 qatorga teng bo'ladi. Yoki yana ham oson usuli, spitsamizni bir uchini shovob turib, mana to'g'ri liniyani tortib olamiz. Mana manovi petlamiz misol uchun, mana. Ko'rib turibsizlar? Shundan mana har biri bitta petla qator. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 deb hisoblasanglar bo'ladi. Mana. Endi 3 ga bo'lib olamiz. 24 3 ga bo'lsak 8 tadan to'g'ri keladi. 8 ta bir taraf, 8 ta bir taraf, 8 ta bir taraf, ya'ni 8 tasi o'rtamiz, mana shu joy mana. O'rtamizni to'qiymizda 2 chekadan yopib boramiz. 8 ta petlamiz umumiyda yopiladi. Hozir mana teskari petlalar bilan birinchi yonbosh petlani 8 ta petlasini yopib olamiz, to'qib olamiz 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta 6 7 8 ta petlamiz mana. 2 4 6 8. Endi o'rtalik 8 ta petlani 7 tasini to'qib olamiz teskari qilib. 1 2 3 4 5 6 7 ta mana. Endi bu tarafimizda mana 2 4 6 8 ta petlamiz qoldi. 2 4 6 8 mana. Bu bittasi bizi bu o'rtalig'dagi 8-inchi petlamiz. Endi ikkala petlani mana birgalikda 8-inchi hamda 9-inchi petlamizni birgalikda teskari qilib to'qiymiz birgalikda. O'giramiz. Birinchi petlamizni olamiz. Bitta petla qisqardi shu joyda. 10 petlalar bilan to'qib 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6, 7-tincisini to'qiymiz. 8-inchi petlani o'zidan keyingi petla bilan birgalikda 10 qilib to'qiymiz. Teskari qatorimizda teskari, o'ng qatorimizda o'ng bilan to'qiladi ikkitasi birgalikda. Yana o'giramiz. Birinchisini ko'chirib o'tkazib, qolganini teskari to'qiymiz. Mana 3 ta, 4, 5, 6, 7 ta. 8-inchi petlamiz mana o'sha katta ochiq bo'lib oralig'i bilinib qoladi. 8-inchi petlamiz va
yon bosh betlarimizni bittasini qo'shib teskari to'qiymiz. Yana o'giramiz. Pishiqroq to'qisizlar. Endi mash betlarni. Yana 7 ta betlarni 10 betlar bilan to'qib borib oxirgi petlamizni mana 8-sini birgalikda 10 qilib to'qisizlar, ikkitasini birgalikda. Xuddi shu ko'rinishda borib kelib mana boshladi, uje forma olishdi. Tovonimiz spitsamizda shu faqat ikki tarafdagini tugab, o'rtalik 8 ta petlamiz qolguncha to'qib kelamiz. Mana 8 ta petlamiz qoldi, ikki tarafni yopib oldik. Endi qiladigan ishimiz ikkita yon boshlarimizdan petlalarni ko'tarib olamiz. Buning uchun mana bizda bunaqa kromochni, ya'ni qirg'oq petlalarimiz bor. Ikkita devorchaga ega, mana oldi, orqasi. Biz buni o'zimizga qaragan, ya'ni oldi tarafidagi petlalari bilan ko'taramiz. Birinchi ipim spitsamizni bunday chiqarib olsak oson bo'ladi. E'tibor berasizlar, bu joyda mana shu petlardan boshlab to'qiladi mana. Ko'tariladi 10 petla qilib. On bitta petla ko'tarib olinadi. 3 ta 4 ta sal pishiqroq qilib tortinglar, bo'lmasa teshikcha bo'lib qoladi. 5 ta 6 7, 8, 9, 10 hamda 11-chi petlamiz. Bu joyda rezinkamizni mana 3 ta petlasi qoladi. 1, 2, 3 ta bu joyga tegmaymiz hamda o'giramiz. Endi teskari petlalar bilan 1-chi petlani chiqarib, 2-sidan boshlab teskari petlalar bilan narigi yon bosh petlamizgacha to'qib boramiz. Bu taraftan ham 15 ta petlani, 11 ta petlani ko'tarib olamiz. 3 ta rezinkasi qoladi. Endi bu tarafta o'zimizdan tashqariga mana bu tarafidagidan boshlab ko'taramiz mana. Bu yog'idan hamda teskari bilan ko'taramiz. Bu tarafı kaladı. Bunu sizden teskari bilan boşlap götürelimiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hamda mana 11-chi petlamiz. 11-chi petlamiz. Bu joyda mana yana 3 ta petlamiz qoldi. 1, 2, 3-chisi mana shu petlamiz. Endi mana qa ugul nima derdi, yon boshini mana cho'ktirib shu joyini to'qiymiz. Buning uchun riyatimizni oxirigacha, oxirgi 3 ta petla qolgungacha 10 petlalar bilan to'qib boramiz. 1, 2 deb har birini 10 petlalar bilan to'qib, riyatimizni oxirigacha kelamiz. Mana oxirgi 3 ta petlamizni mana qoldi. 2 ta petlani birgalikda 10 qilib to'qib olamiz. Oxirgi petlamiz teskari. O'giramizda bu qatorda teskari petlalar bilan oxirgi 3 ta petlamiz qolgungacha to'qib olamiz. Ya'ni o'ng tomonda ham teskari tomonda ham riyatni oxirida 2 ta petlani birgalikda qilib to'qiymiz. Endi mana oxirgi petlamiz qoldi. Ularning ikkitasini birgalikda teskari qilib to'qiymiz. Oxirgi petlamiz teskari petla.
uyguramız. Yani 10 pitle bilan kelib, bu joyda 2 tane bitta qilib qisqartiramiz. Teskari pitlada, yani teskari qilib to'qib, bu joyda 2 tane bitta qilib qisqartiramiz. To bizda 24 ta pitlamiz qolmaguncha, ya'ni 3 marta qisqartiramiz. Birinchisi, ikkinchi, uchinchisini o'zlar qisqartirasizlar. Mana bu joyda ham bor. Bu joyda 1, 2, 3 marta qisqartirilgan. Mana bu tomonda 3 marta, bu tarafta 3 marta, umumiy de 6 marta qisqartirdim. 6 ta petli. Bizda 24 ta petlamiz bor hozir spetsiyamizda. Endi bu shu joyimizgacha 8 qator bo'ldi. Men yana 32 qator, mana shu yomonlik yiqildi. 32 qator yana to'qiyman. 10 qatorda 10 petla, teskarida teskari bilan 32 qator to'qiymiz yana. Umumiyda 20 qator, 40 qator bo'ladi. Mana shu joydan boshlab hisoblaganimizda 20 ta bunaqa ko'ndalang petlalarimiz bo'lish kerak, 20 ta. Shunda sizlardagi 40 qator bo'lgan bo'ladi. Yoki orqasidan chokini hisoblab chiqsanglar ham 20 ta, 40 ta bo'ladi. To'qib kelamiz. O'zimiz oldimizcha mana 10 petlalarni 10 bilan oxirgi petla teskari. Teskari petlalarimizni teskari bilan qatorimizni oxirigacha bir xilda o'zgarishsiz ko'paytirish, kamaytirishsiz to'qiladi 32 qator. Mana to'qib kevoldim. 40 qator bo'ldi. Bu joydan sanaganimizda 20 ta bo'ladi shu joygacha. Endi qiladigan ishimiz yana 3 ga bo'lamiz, 3 qismga, 8 ta 8 tadan. Ha, endi o'rtadan emas, ikki chekadan yopib ketamiz. Bu chekadan 2 ta, bu chekadan 2 ta qilib, o'rtada 8 ta petlamiz qolgungacha yopib boriladi. Birinchi petlani ko'chirib o'tkazib, ikkinchi hamda uchinchisini o'ng qilib to'qiymiz orqa devolcha bilan. Oxirigacha 10 to'qib boramiz. Mana oxirgi 3 ta petlam qoldi. Mana bu joyimiz bizi. Endi buni o'rinini almashtirgan holatda, chunki bu yoqdan bu yoqqa naklon ketish kerak. Birinchi va ikkinchi petlarni o'rnini almashtirib, mana ikkalasini birgalikda 10 qilib to'qiymiz. Oxirgisi teskari. Orqani teskari bilan to'qib boramiz. Mana teskari qatorini to'qib keldim. Endi bu yog'ini to'qiymiz. Yana birinchi petlarni ko'chirib o'tkazib, ikkinchi hamda uchinchini mana birgalikda 10 qilib to'qiymiz. Oxirigacha yana teskari qil, 10 qilib to'qib borib, oxirgi petlamizni, oxirgi 2 ta petlamizni o'rnini almashtirgan holat. Mana oxirgi 2 ta petlamizni yana o'rnini almashtiramiz. Birgalikda 10 qilib to'qiymiz. Chapdan o'ngga qaragan uklon bilan to'qilish kerak. Oxirgi petla teskari. Orqa qatorimizni yana teskari qilib to'qib, har riyatimizni bosh oxirida shuna qilib ikkitadan petla qisqarib, to 8 ta petlamiz qolgungacha to'qiladi. Mana ikki taraflama qisqartirib 8 ta petla qoldi. Qaranglar, mana uklonimiz o'ngdan chapga, bu tarafimiz petlamizni almashtirganimiz hisobiga mana chapdan o'ngga qarab ketgan. Agar almashtirmaganimizda shu liniya yo'q bo'lardi, har bir petli bu yoqqa kirib ketgan bo'lardi. Qanaqadir boshqacha chiqardi. Endi mana qaranglar, liniya bor, tekis chiroyli chiqqan mana. Endi qiladigan ishimiz bu yog'iga oldiga o'tamiz. Endi bunun uchun qarab turasizlar. 8 ta petlamizni to'qib olamiz birinchi 10 petlalar bilan. Sekinroq to'qib ko'rsataman bu yog'iga endi. 8-inchini ham 10 qilib to'qiymiz. Endi bu taraf, bu safar
Biz tarafta gidiyoruz. Orka devolcu yani içkeri tarafta devolçasından tokuyoruz. Bana bu devolçalardan, bana mallardan, bunlardan. Yende birincimiz bana. Bana birinci devolçamız bana bu. 10 kalıp toku. Ugramız. Ve birinci petliyanı bu sefer indi. Teskari qatorda teskari qilib to'qib olamiz mana. Va tortib qo'yamiz pishiqroq bo'lishligi uchun. Qolgan petlalar teskari bilan to'qib borib, bu orqa qator, ya'ni teskarisi bo'lganligi uchun bu tarafta mana shu petlani mana teskaridan ko'taramiz mana. Ya'ni ichkari tarafdagi devorchasidan ko'taramiz bu safar petlalarni va o'girib yangi riyatni boshlayotganimizda to'qib boshlaymiz. 10 petlani 10 bilan, teskarini teskari bilan. 10 petla birinchi to'qib olamiz. Bu qatorda 10 ta petla bo'ldi bizda. Yana to'qiymiz. Mana endi mana keyingisi. 10 to'qiymiz. Hozir aytmoqchi, yana bu joyda ismdan chiqib qopti meni. Sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Bu joyda bizning manaqa uglovoy petlamiz bor. Rezinkadan bu yoqqa o'tgan, past qismiga o'tgan. Shu ikkalasini belgilab qo'yamiz va bu joyda qisqartirishda boshlagan petlalarimiz bor. Shu ikkalasini belgilab qo'yamiz. 4 joyda belgilab qo'yishimiz kerak. Mana belgilab oldim qizlar. Men sizlarga eslatib o'tish esimdan chiqib qoldi. 8 ta petlamiz qolganda belgilab olamiz. Bu joydan 8 ta petlani, bu joydan 8 ta petlani sanab 8-inchisiga belgi qo'yamiz. Men bu joydan 2 ta petla ko'tardim. 3, 4, 5, 6, 7. Mana 8-inchisiga belgi qo'ydim. Bu joydan 1 ta petla ko'tardim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mana 8-inchisiga belgi qo'ydim va bu joyda uglovoy petlamiz 3 ta petlamiz bu yoqda qoladi. Rezinkamizni petlasi va bu yoqdan ham 3 ta rezinkamizni petlasi qoladi. Bu markerdan markergacha oralig'im 20 ta petla chiqadi. Chunki 40 qator, u yoqda 20 ta, bu yoqda 20 tadan. Endi men mana bitta petlamni ko'tarib olgandim. O'girib birinchi petlani teskari to'qiyman va pishiqroq qilib to'qiyman. Qolganlarini ham teskari qilib to'qigan holatda to'qib boraman. Shovqin uchun uzr so'rayman. Bolam o'ynab yotibdi. Mana bunisini, keyingisini teskari qilib ko'taramiz. Hozir shunaqa payt ekan, rosa baqirib ovoz chiqaradigan bo'lib qoldi. Zakazim срочный bo'lganligi uchun video olmasdan to'qigani aniqqa ko'nglim bo'lmadi-da. Bolam baqirsa ham to'qib ko'rsatishga harakat qilyapman, to'g'ri tushunasizlar. Mana yana 10 petlani to'qidik. Bu yoqdan keyingi petlamizni ko'taramiz. 10 qilib, 10 qatorda, chap qatorda, teskari qatorda teskari petla qilib ko'taramiz va birinchi petlani to'qiymiz pishiqroq qilib. Esimizdan chiqmaydi. Shu ko'rinishda petlalarimiz soni 16 taga yetgungacha ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Hozir hisoblaymiz meniki nechta bo'lganini. Buni ham ko'taramiz. Keyingi petlasi mana shu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Yana bir marta borib kelamiz ekan. Mayli, kamerani o'chirmayman. Birinchi petlani to'qib olamiz. Tushunarliroq bo'lsin sizlarga deb kamerani o'chirmadim. Birgalikda to'qiyapmiz. Videolarimizni kuzatib boring. Xudo xolasa yangiliklar kutilmoqda. Bu sir, lekin juda ham sizlarga yoqimli surprizlar bor. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Mana keyingi petlamizni ko'tarib olamiz bu joydan va o'girgan holatda
soqib boramiz. Endi oxirgi petlamani 16-chi petlani ko'taramiz hozir bu yoqdan. Mana bunisi. Shu joyda bizning uzorimiz boshlanadi. Uzorimiz raporti 16 ta petladan turadi. Mana shunaqa juda ham ajoyib o'rim holatda va yon boshidan yana petlalar ko'tarib ketiladi. Endi birinchi ishimiz 4 ta 10 petlani to'qib olamiz. 1 tortib 2 3 4 bizga qo'shimcha spitsamiz yordam beradi. 2 ta spitsani ishimizni orqa tarafiga olib qo'yamiz. 1 2 orqaga olib qo'yamiz. 2 ta petlani o'ng qilib to'qiymiz. 1 2 qo'shimcha spitsamizdagi ikkala petlamizni o'ng qilib to'qiymiz. Bu joyda o'ngdan chapdan o'ngga o'rin almashdi petlalarimiz. Endi yana 2 ta petlamizni qo'shimcha spitsamizga ishimizni o'ng tarafiga olib qo'yamiz, oldi tarafimizga va 2 ta o'ng petla to'qiymiz. 1 2 yana qo'shimcha spitsadagi petlamizni to'qiymiz, 2 ta o'ng qilib 1 2. Bu yerda o'ngdan chapga o'rin almashdi petlalarimiz va 4 ta 10 petla. Mana 4 ta 10 petladan keyin endi uzorimiz bo'yicha teskari petlalarimiz ketish kerak. Shuning uchun biz endi petlalarni teskari qilib ko'tarib olamiz. Teskari bilan ko'taramiz. Orqasiga o'girganda orqamiz gülünü gülüde katıqoyumuz, yani 10 petlerini 10 kılıp tokuyumuz. Tezkarılarda hamasını tezkarı kılıp tokuyumuz. Riyatımızı ahırı geçe tezkarı kılıp tokup, ahırgi petlerimiz 10 yüzü de tezkarı buluşluğu üçün bu bettimizde 10 kılıp kütarı olamız bana. 10 qilib ko'tarib olamiz. Bu yoqdan qaraganda teskari ko'rinadi. Shunda mana teskari. Boshlaymiz. Teskari petlarni birinchi to'qiymiz. Endi 2 ta 10 petla to'qib olamiz. Yana chapdan o'ngga o'rin almashtirish uchun petlalarimizni 2 ta petlamizni ishimiz orqa tomoniga qo'shimcha spitsamizga olib qo'yamiz va 2 ta 10 petla to'qiymiz. Endi qo'shimcha spitsadagi ikkala petlamizni o'ng qilib to'qib olamiz. 1 2 endi 4 ta 10 petla to'qiymiz. 1 2 3 4 2 ta petlamizni ishimizni oldi tarafiga qo'shimcha spitsamizga olib qo'yamiz. 2 ta 10 petla to'qiymiz. Endi qo'shimcha spitsamizdagi petlalarimizni 10 qilib to'qiymiz. O'ngdan chapga o'rin almashdi petlalarimiz. 2 ta 10 petla va 1 ta teskari petla va bu joydan yana 1 ta teskari petla ko'tarib olamiz. O'giramiz. 10 petlani 10 tersta ters qilib to'qiymiz. Mana oxirigacha teskari petla bilan to'qidim. Oxirgi petlamiz 10 va bu joydan yana 10 petla ko'taramiz. O'girib 2 ta teskari bo'ldi endi bizda. Birinchi teskari petlamiz pishiqroq qilib, ikkinchi teskari petlamiz. Endi 2 ta petlani ishimizni orqasiga qo'shimcha spitsaga olib qo'yamiz. Va 2 ta petla to'qiymiz. 1 2 qo'shimcha spitsadagi petlalarimizni to'qiymiz. 1 2 8 ta 10 petla to'qiymiz. 1 2
3, 4, 5, 6, 7, 8'de. Endi 2-te petlamızı işimizi oğun tarafı yolubamız. Koşumcu spitsamızı 2-te 10 petle tokuyumuz. 1, 2. Koşumcu spitsamızdaki, oy çıkıp gitti. Koşumcu spitsamızdaki 2 ala petlamızı 10 kılıp tokuyumuz. Ve 2-te tezkere petle. Yangi petlarni ham teskari qilib ko'taramiz. İşimizi ichkari tomonidagi ustunchasidan mana. Shu bizi gulimizni bir bitta raporti shu uzor qaytalanadi. Hozir sizlar bilan yana bir marta uzorning to'qilishini ko'rsataman va bu joyda bu belgidan bu yog'iga o'tishini ko'rsatib beraman. Qolganini o'z oldinglarcha to'qisizlar. 10 petle, 2'te, 3'te 10 petlemiz, qolgani teskari petleler. Mana, oxirgi teskarimiz, 2'te 10 petlemiz ve yangi petleni 10 petle qilib ko'taramiz. İşimizi on tarafı da tezkarıya karaydı bu. Mana. Şimdi tezkarı petle bulan boşluyumuz. Tortup, tokuyumuz pişirak kılıp. 2, 3'te. 4'te 10 petle. Yangetten boşlandı uzorumuz. 4'te 10 petle. Şimdi çaptan 10'ge bugün oran almaşadı petlelerimiz. Bunun için 2'te petlemizi işimizi arkası yapıp koyalımız. Koşumcu spitsamız ki. İkide petle 10 dokuyumuz. Koşumcu spitsadaki petlelerimizi 10 kalıp dokuyumuz. 1, 2. Şimdi 2'te petle işimizi aldı yollamız. Koşumcu spitsaya 2'te petle 10 dokuyumuz. 1, 2. Koşumca spitsadaki petlelerimizi tokuyumuz 10 kılıp. 1. 1. 2. 10'dan çapka oran almıştı. 4'te 10 petle. 2. 3. 4. 3'te tezkere petlelerimiz. Ve mana belgimizdagi petlamızga yetib keldik. Bunu ham teskari qilib to'qiymiz. O'giramiz. 4 ta 10, 16 ta teskari petlalar. Bundan keyin 3'te 10 petlelerimiz. 1, 2, 3. Ve mana yana belgimizga yetib keldik. Bu bizi 8-imiz. Bunu ya 10 kılıp tokuyumuz. Mana şu joyda bizi petlelerimiz 24'te buldu. Yani işçi petlelerimiz toluq buldu. Endi köpaytırış ham, kıskatırış ham bulmaydı. 24'te petlelerini tokuşumuz kereyi buladı. Bu bilan birgeliydi. Bu petlelerimizi kurtarıp tokup geçişimiz kereyi buladı. Onu tokuş için biz mana şuna kılıp tokuyumuz. Hazır kursatıp ödümün. Hamda uzorumuzu kaytalab kaytalagan holatda. Bitta teskari petle. Bu birincisi. 2, 3, 4'te. 2'te 10 petle. 2'te petleni koşumca spitsada orkaya işimizi orkası yapıp koyamız. Bir. İki. Koşumca spitsadaki petlelerimizi tokuyamız. 4'te 10 petle. 1, 2, 3, 4'te.
İki tepilgimiz pizzamızı koşumça pizzamızı op koyamız işimiz on tarafıya. İki de on pitle. Koşumça pizzamızdaki pitlelerimizi on kılıp dokuyumuz. Bir, iki, iki de on pitle. Bana şimdi bir, iki de tezkeri pitle. Üçüncü hamda törüncü pitlemizi bir geliydi tezkeri kılıp dokuyumuz. Ve bu joydan bitti pitle kötaramız. Hut şunaqa qilib bu tarafdagi 10 qatordagi hammasi shunaqa bo'ladi bundan keyingilarimiz. 3-4 petlarni birgalikda teskari qilib, bu joydan 4 petlarni ko'taramiz, yangi petlarni. Shunda 4 ta teskari petlalarimiz soni o'zgarmagan holatda to'qib ketiladi. Bu tarafdan 4 ta 10 petlamiz. Teskariler tokup kevaldım. 2 de 10 petle. 3. hamda 4. 10 petlelerimiz bir geliydi teskari kılıp tokuyumuz. Bu joydan bitti 10 petle tokup kötaramız. Bitti devolçasından kötarışımız gerek. Hut düşünü akıllı bu tarafımız hem devam etedir. Her katarımızı ahiredeki iki de ahirge petleler teskeri tokuladı. Teskeri katarda ahirge iki de petle onu tokuladı. Ve yan başıdan kötarılıp barıladı. Şu bilen bir geliydi uzorumuz kaytalanıp tekrarlanadı. Ta şu bilgimizge yetipke günce yani uglava petlemizge yetipke günümüzce hazım eslerge mene uzorumuz ahirge ayrılışı bunu yan kursatıp koyamad. Yani uzorumuz tügellenedi. İkinci raportı. Törtte o tezkere petle. İki de petlemiz koşumca spitsede orka götadı. İşimiz orka tarafı ge. İki de on petle tokudum. Şimdi iki de koşumca spitsamızdaki petleler toku olamam. Sakkizda on petle, ikkita, üçta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta. Sakkiztadan keyin ikkita petle o'n oldiga olib qo'yamiz qo'shimcha spitsamizga va ikkita petlani o'n qilib to'qiymiz. Endi qo'shimcha spitsamizdagi ikkala petlamizni o'n qilib to'qib olamiz. İki de teskari petli. Üçüncü, dördüncü petlerini bir geliydi teskari kılamız. Tokuyumuz yani. Ve bu ahirge bana yan baştaki petlerini teskari kılıp götürəmiz. Şunbilan bana ikinci raportımız hem tügədi. Uzorumuzdaki yani şuna kılıp tekrarlanadı. Qırğaq petlerimiz geçe ama uglava petlerimiz geçe tokup boramız. Mana men to'qib keldim. 1 2 3 4 5 6 7 8-inchi uzorimni tugatdim. Ikkita teskaridan keyin ikkita petlarni birgalikda teskari qilib to'qidim hamda mana belgimga yetib keldim. Olib tashlab bu uglavoy petlamizni, burchak petlamizni ikkala devolchasidan to'qiymiz. Bo'lmasam teshigi katta bo'lib ko'rinib qolishi mumkin. Ikkala devolchasidan to'qiymiz. Bu tarafiga to'qib borib
ikkita 10 betlar hamda ikkita betlarni birgalikda 10 qilib to'qiymiz. Bu tarafdan ham mana uglovoy petlaga yetib keldik. Markerimizni olib tashlab uglovoy petlarni ikkala devorchasini mana. Bu bir mana. 1 2 ikkala devorchasini birgalikda ko'taramiz. Yana bu yoqda 3 ta, bu yoqda 3 ta petlamiz qoldi. Bu bizi yana bitta raportimiz. Umumiyda uzorimiz 9 ta bo'ladi. Uzorimizni yana 9 ta boshlab bu qirg'oq petlalarda ham xuddi bu yog'ini to'qigandek orqa devorchasidan ko'tarib to'qib olamiz. Mana bu tomonda mana ayrilarimizni qilib almashtirganimizni bu yoqdan mana yopdim 3-chi petlani. Bu tarafta mana yana bittasi bor, hali yopmadim. Shu joyda uje petlalarimizni yopib borib, oxirida buni birgalikda yopamiz. Mana bu ham xuddi shunaqa bu tomondan bu yoqqa qarab yopilgan. Nima qilamiz? 1-chi petlani hamda 2-chi petlani mana birgalikda 10 qilib to'qib olamiz. Keyin bitta 10 petla to'qib, spitsamiz, o'ng qo'ldagi spitsamizni 1-chi petlasini 2-chi petlani ustidan kidirib qo'yamiz. Yana 10 petla to'qiymiz. Yana 1-chi petlani ikkinchisiga kidiramiz. Endi teskari petlalarga keldik. Buni teskari to'qiymiz va 1-chini 2-chidan kidiramiz. Xuddi shu ko'rinishda petlalarimizni har birini klassik usulda yopib chiqamiz. O'ng petlalargacha yopib kelaylik. Mana teskari petlalarni yopib chiqdim. Bu yerda 4 ta 10 petlam qoldi. 1-chi petlani 10 qilib yopib, buni ham yopaman, ikkinchisini ham. 3-chisini har safargida 2 tani birgalikda to'qiyman va qaytarib yopaman. Va bu joydan mana oxirgi 10 petlamizni ikkala devorchasidan ham ko'tarib olamiz. Bittasidan qilsanglar bu bo'shab ketadi. Shuning uchun ikkala devorchasidan ham ko'tarib olib to'tilar. Petlamizni yopib qo'yamiz. Endi men doim mana shu petla tergandagi uchini qaytarib kirgizib qo'yaman bu yoqqa. Sizlar o'zingizlar xohlagandek qilinglar. Buni o'zini kirgizsanglar ham bo'ladi va yaxshilab tortib, ikki marta tuguncha qilib baylab, kurchoq yordamida iplarimizni yashirib olamiz. Qaychida qiyib olamiz oshiqchasini. Mana paypoqchamiz shun bilan tayyor bo'ldi. Endi iplarini yashirib chiqamiz. Razmeri kichikroq kurchukni olamiz va yashirishni boshlaymiz. Bu yoqqa tortib yana bir marta tuguncha qilamiz, pishiqroq bo'lishligi uchun. Va bemalol bu yoqdan mana o'rimlarga yashirib chiqamiz. Bu tomonini ham, bu tomonini ham. Yetarlicha yashirilgandan keyin kecha o'zib ko'proq yashiring. Keyin bemalol oshiqcha uchini qiyib tashlasak ham bo'laveradi. Shuna qilib o'zingizlarga qulay bo'lgan usulda
yaşırıp çıkıyla. Bu damağının yemeğinde. Buldum hani. Peyip optaşıyımız. Şu bulan bizim hani çişkamız tayyor buldu. Körüp turgan ilerdik. Umuman çok siz. Kulay. Isık. Çişka buldu. Bana. Bunu sinem kidirip körsatamam. Albatta tokup görüyorlar. Hiç am afsuslamışlar. Bana rezinkamız elastik içine. Uzunun formasını üşüp duruyor. Yuguralar yam cüdeyem çiroyluyum bana. Albatta tokup görüyorlar. Fikirlerde, komentarilerde yazıp kaldırıp like basıştı unutmuyorlar. Ne fakat sizler için hareket kılıyor. Hayır, salomatta bo'linglar.